Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat, charchamayapsizlar? Rahmat. Nima xizmat, aka? Ho'p, biz uyimizda shu tadbirkorligimiz bor. Hop, bog'cha ochganmiz. Hop, 50 o'rinli. Uni maqsadimiz kengaytirish. Hop, 100 o'rinli qilmoqchimiz. Bo'ldi, aka, nimami, shu hisob raqamingiz qaysi bankda? Bizda Agrobankdan. Agrobankdan albatta. Agrobankdan. Hisob raqamingiz Agrobankda bo'lsa, aka, bizda PP 312-sonli qarorimiz bo'yicha kreditimiz bor. Ayollarga 19%dan, erkaklarga 21%dan, aka. Ayollarga 2% льгота bor. 6 yilga, aka, 2 yil imtiyoz davri bilan 100 million so'mgacha beraveramiz. Bog'cha kimni nomida, aka? Bog'cha dadam nomida. Dadangiz nomida. Xo'p. Aka, o'sha agar o'sha kreditdan bo'laveradi desangiz, ma'qul desangiz, 100 million qilib beraveramiz. Bo'laveradimi, aka? Bo'ladi. Bo'ldi, aka. Familiyasini aytib yuboring, ata nomini ayting, aka. Kimni nomini? Dadangiz familiyasimi? Ahmadali Ikromjon. Qirolbek kelib. Ikromjon, ha? Menimi jo'm. Jeva, bitta jeva. Okey. Mijayim bor. Aka, nima, hujjatlaringizni tayyorlab, mahalla bankirimiz bor, Anvarjon degan bola. O'sha bolaga uchraysiz, guvohnomalarni berasiz, dadangiz pasportlari bilan. Uchrasangiz, o'zi u yog'ini, yo'l yo'rig'ini ko'rsatib, iloji bor tezlashib tushirib yuboramiz, aka. Bo'ldi, aka.